Salam dostum, siz Zalata Uzbek kanalındasınız. Bugünkü videomuzda Prezident topşırığı 15 avgustdan boshlab shaxsiy va jamoat transportlari harakatiga ruxsat beriladi. O'zbekistonda to'ylarga yana ruxsat beriladi. 20 avgustdan buyum bozorlari ishga tushadi. Videomiz shu haqida bo'ladi. Video keng tarqalishi uchun albatta bir donagina like bosib qo'ying. Qani bo'lmasa biz boshladik. Prezident Shavkat Mirziyoyev hududlarda sanoatni rivojlantirish masalalari bo'yicha video selektor yig'ilishi o'tkazmoqda. Davlatimiz rahbari tadbir boshida koronavirus pandemiyasi bilan bog'liq vaziyatga to'xtalib o'tdi. Jumladan, oxirgi bir oyda barcha hududlarda davolash o'rinlari va nafas berish apparatlari soni bir necha barobar ko'paytirilgani, murojaat qilish usullari yangilanganini hamda tez tibbiy yordam xizmati kuchaytirilganini qayd etdi. Bularning natijasida mamlakatimiz bo'yicha koronavirusdan sog'ayish ko'rsatkichi 59%dan 77%ga ko'tarildi. Virus yuqtirganlar soni 32 mingdan oshgan bo'lsa-da, ularning 25 mingdan ziyodi sog'aygan, 7 ming bemor davolanmoqda. Har bir fuqaroyimiz sog'ligi va hayoti uchun kurashni yanada kuchaytirgan holda, iqtisodiyot va ijtimoiy sohalarni barqaror ishlashini ta'minlash, aholining yashash sharoitini yengillashtirish maqsadida karantin talablarini bosqichma-bosqich yumshatish zarur. Xalqimizning o'zi shuni iltimos qilmoqda, dedi Shavkat Mirziyoyev. Shuni hisobga olib, 15 avgustdan avtotransport vositalarini kun davomida yurishi, mahalliy avia va temir yo'l qatnovlari uchun ruxsat berish kerakligini aytdi. Sanatoriyalar, mehmonxonalar, muzeylar, bolalar oromgohlari, dala hovlilar ijarasi, go'zallik salonlari, sartaroshxonalar, ochiq havoda xizmat ko'rsatadigan umumiy ovqatlanish obyektlari faoliyatlari ham ta'kidlanadi. Belgilangan talablarga amal qilgan holda uyga 30 kishilik oilaviy marosimlar o'tkazish ham mumkin bo'ladi. 17 avgustdan hududlar o'rtasidagi avtotransport qatnovi, jamoat transporti, shahar atrofidagi avtobuslar qatnovi tiklanishi belgilanadi. 20 avgustdan buyum va qurilish mahsulotlari bozorlari, yirik savdo do'konlari, sport zallari, fitness klublar va basseynlar ishlay boshlaydi. Respublika maxsus komissiyasiga har bir faoliyat turi bo'yicha qanday sanitariya talablariga amal qilish zarurligini aniq belgilash vazifasi qo'yildi. Epidemiologik vaziyat yaxshi bo'lgan davlatlardan kelgan shaxslarni karantinga olish va undan chiqarish tartibi yengillashtirish, virusdan tuzalgan aholini reabilitatsiya qilish markazlarini tashkil etish bo'yicha topshiriq berildi. Televideniya va radio manafiy ma'rifiy ko'ngilochar ko'rsatuv va eshitirishlarni ko'paytirish, ijtimoiy masofani saqlagan holda teatr, kino, konsert va boshqa tadbirlarni tashkil etish masalalariga ham alohida e'tibor qaratildi. Karantin talablari yumshatilgan bo'lsa-da, barchamiz ijtimoiy masofani saqlash, niqob taqish, dezinfeksiya va boshqa sanitariya gigiyena talablariga so'zma-so'z amal qilishimiz kerak. Ilgari yo'l qo'yilgan xatolarni takrorlamasligimiz va albatta videoga bir donagina like bosishimiz kerak. Xudoga shukr, hammamiz yetarli tajriba orttirdik. Ko'pni ko'rgan xalqimiz juda katta matonat va qahramonlik tibbiy madaniyatini namoyon qilyapti. Temir intizom, qattiq chidam va sabr toqat bilan biz albatta bu sinovlarni tez orada yengib o'tamiz. Men bunga qat'iy ishonaman, deya ta'kidladi prezident. O'zbekistonda 15 avgustdan to'ylar o'tkazishga ruxsat beriladi. Bu haqida O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev raisligida o'tkazilgan video selektor yig'ilishida ma'lum qilindi. Davlat rahbari odamlar cheklovlardan charchaganini, karantin cheklovlarini yumshatish zarurligini qayd etdi. Fuqarolarga o'z uyida 30 kishilik oilaviy tantana, to'y va boshqa marosimlarni o'tkazishga ruxsat berish lozim, dedi Shavkat Mirziyoyev. Joriy yilning 20 avgustidan buyum va qurilish mahsulotlari bozorlar, yirik savdo do'konlari, sport zallar, fitness klublar va basseynlar ishlay boshlaydi. Bu haqida prezident raisligida o'tkazilgan yig'ilishda ta'kidlandi. Do'stim, videoga albatta bir donagina like bosib va kommentariyada o'z izohingizni qoldiring. Hammaga rahmat.